عزیز تماشابینلر السلام علیکم من فیروز رحیمی من بی بی سی اوزبیک خدمتینگ یانگی دستوری بلن هفتالیک اجتماعی تارماقلارده فیسبوک صفحه و یوتیوب صفحه آرقالی sizlarning uyingizga va telefonlaringizga mehmon bo'laman. BBC to'lqinlari orqali har hafta sizga muhim bo'lgan mavzularni bahsga tutamiz. Shu uchun dasturimizni tomosha qiling va hammasidan muhim bo'lgani sizning fikr-mulohizalaringiz bu dasturni yanada ham yaxshilashiga yordam beradi. Dastur jarayonida fikrlaringizni yozing, biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa quring va boshqalarni ham fikrlaringizdan ogoh qiling. Bugun asosiy mavzumiz Afg'onistondagi so'nggi portlashlar. Ma'lum bo'lganidek, bugun so'nggi portlash esa Mazor-i-Sharif shahrida ro'y bergan. Va u yerda esa Shia va Hazoralarning masjidi nishonga olingan. Talafotlar ham bor. Bundan bir necha kun oldin Kobul poytaxtda ham maktab nishonga olingan edi va u yerda ham Hazoralar istiqomat qilayotgan joy nishonga olingan. Xo'p, bu hujumlar ortida kimlar bor? Va bu hujumlarning oldini olish uchun nimalar qilinmoqda? Hamkasbim Fazil Ahmad Yalg'uz men bilan hozir studiyada va so'nggi voqealarni yaqindan kuzatib kelyapti. Fazil, bu hodisalardan nimalar ma'lum? Aytganingizdek, Mazor-i Sharif shahrida ancha tinch bo'lgan bir hududda bu bugun portlash yuz berdi. Bu portlash ham masjidda yuz berdi. Portlashdan ko'p vaqt o'tmasdan Doish guruhi hujum mas'uliyatini albattaki o'z zimmasiga oldi. Lekin Kobul, Nangarhor va Qunduz viloyatlarida bugun yuz bergan portlashlar mas'uliyatini hozirga qadar hech bir guruh yo shaxs o'z zimmasiga olmagan. Taliban guruhi ham hujum mas'uliyatlarini qoralab kelmoqda va bu hujum orqasida kimlar bo'lgani borasida hech narsa aytmagan. Bu xususda tadqiqot ishlarimiz davom etib kelayotgan degan fikrni bildirgan Taliban guruhi. Ayni holda bir narsa bizga ma'lumki, bu hujumlarning aksariyati, bu portlashlarning aksarisi Shia mazhabli aholi yashayotgan mintaqalarda yuz bergan. Buna dushanba kuni, o'tgan dushanba kuni Kobulning g'arbida joylashgan dashti barcha mintaqasida ikki ta'lim markaziga qarshi hujum uyushtirildi. Albattaki bu hujumda ham Shia mazhabli shaxslar o'lib yaralangani aytildi. Lekin bu hujum mas'uliyatini hozirga qadar hech bir guruh yo shaxs o'z zimmasiga olmagan. Demak, Fazil, bizga aytib bersangizki, mana endi bu hujumlar ro'y bergan, tashvishlar juda ko'p. Qanaqa aks sado topgan? Afg'onistonda bo'lsinmi yo Afg'onistondan tashqarida bo'lsinmi? Endi o'zingizga ham ma'lumki, Taliban hokimiyatga kelganidan keyin bu Afg'oniston biroz tinch bo'lgan edi. Mana bunday qonli hujumlar keskin pasayib ketgan edi. Lekin buna muqaddas Ramazon oyi kirib kelishi bilan bu hujumlar yana boshlanib ketdi. Bu esa qator aks sadolar bilan birga bo'lib kelyapti. Ham Afg'oniston ichkarisida va ham Afg'oniston tashqarisida. Ko'pchilik afg'onistonliklar bu ijtimoiy tarmoqlarda bu hujum akslarini nashr etib, bu o'z munosabatlarini bildirib, bu hujumni qattiq qoralab kelganlar. Eng so'ngida buna Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson haqlari bo'yicha guzorishgari bunga munosabat bildirib, bu hujumlar hazoralardan qurbon oldi degan fikrni bildirgan va bu hujum borasida tezlikda tadqiqot ishlari boshlanishi kerak degan fikrni bildirgan. Ayni holda afg'onistonlik bir qator faollar Birlashgan Millatlar Tashkilotiga ochiq maktub yo'llab, hazoralar jonini saqlash uchun va mana bunday hujumlarni oldini olish uchun tezlikda sa'y harakatlar olib borilsin degan fikrni bildirgan. Albattaki Taliban ham bunga befarq qolmayaptir. Taliban ham bunga jiddiy munosabat bildirib, g'amxo'rlik bildiryaptir va bu hujumni biz hujumlar orqasida kimlar bo'lganini bilish uchun tadqiqot ishlarini boshlaganmiz degan fikrni bildiryaptir. Lekin hozirga qadar Taliban o'zi hech kimni aniq ayblamagan. Demak, aks sadolar haqida gaplashdik. Keling endi shu hodisalarni yaqindan kuzatib borayotgan bir necha kishining fikrini eshitsak. Demak, fikrlarni eshitish uchun hozir esa to'g'ridan to'g'ri mana aytib borganimdek ijtimoiy tarmoqlardan bu dasturimiz jonli shaklda o'tyapti. O'shaning uchun siz ham to'g'ridan to'g'ri biz bilan qo'shiling. Fikrlaringiz bilan bo'lsinmi yoki nazarlaringiz bilan bo'lsinmi, savollaringiz bo'lsa ham bilan. Hozir Matinbek biz bilan aloqada.
Hozir Matin janoblari Afg'onistondagi voqealarni yaqindan kuzatib boryapsiz. Birinchi bo'lib sizni esingizga nima keldi? Vaqtiki shu 2 ta 3 ta portlashni eshitdingiz, ayniqsa bugun Mazor Sharif shahridagi bo'lib o'tgan voqeani. Demak, mehmonimiz ketgani tushib qolgani uchun texnikiy muammolar uchun uzr so'raymiz. Men sizlarga Demak, Facebook safhamizda telefon meni qo'limda fikr qoldiring. Men fikrlaringizni hammasini o'qiyman. Mana Usayn Amini deganki, Taliban to'g'ridan to'g'ri aytyaptilarki, amniyatni ta'minlashga qodir emas deb aytilyapti. Va shunga o'xshash boshqa do'stlarimiz ham ayni shu mavzuga fikr qoldirib aytilyaptiki, ko'proq turli jihatlarda esa amniyat saqlanishi kerak deb aytilyapti. Demak, Fazil, men sizga kelsam, agar endi Qunduzda ham bo'ldi, Kobulda ham ro'y bergan, so'nggi paytlarda asosan qaysi tabaqa mardim nishonga olinyapti bu hujumlar bilan? Endi o'zingizga ma'lumki, so'nggi paytlarda va oldin ham yuz bergan hujumlarda ko'proq mana bu shia mazhabli aholi hujumga tutilgandi va hozir ham mana bu so'nggi hujumlarda ham shia mazhabli odamlar hujumga tutilyapti. Shu uchun ham bu ko'plab odamlar orasida jiddiy tashvishlarni tug'dirgan va hatto ba'zilar aytayaptirki, Taliban mardumning amniyatini ta'minlashga qodir emas. Shu uchun ham Taliban ham jiddiy tanqid ostida tutilyapti afg'onistonliklar tomonidan. Chunki mana o'zingizga ham ma'lumki, bu dashtibarchi mintaqasida yuz bergan hujumda hattoki shu odamlar yordam berish uchun kelgan odamlar, shuningdek qurbon bo'lgan shaxslarni topish uchun kelgan odamlar hatto Taliban tomonidan yaxshi munosabat bildirmaganidan shikoyat qildi. Hatto bu keng tarqaldi ijtimoiy tarmoqlarda ham, shuningdek bu mo'tabar rasonalarda ham keng tarqaldi. Hatto Taliban mana shunday hujumlar yuz bergandan keyin ko'proq buni tartibga solish va buni xavfsizligini ta'minlashga qodir bo'lmagan degan fikrlar ham bildiryapti. Buni o'zingizga ma'lumki, dashtibarchi mintaqasida bir portlash yuz berdi, keyin odamlar u yerda borganda ikkinchi portlash bo'ldi. Ko'p odamlar bu ikkinchi portlashda o'lib yaralandi. Rahmat Fazil, demak eslatib o'taman, aynan mana shu hujumlar qanday ta'sir qildirgan. Keling, endi esa bu mavzuga fikr qoldirgan bir ikki kishining sesini eshitsak. Kobul g'arbida bo'lgan infijor Kobul mardimini ko'pdan ko'p mayus qilgan, yana bir bor noumidliklar o'rtaga keltirgan. Mardimni iqtisodiga va ruh ravoniga ko'pdan ko'p ta'sir qo'ygan. Shaxsan o'zim ko'pdan ko'p mutaassir bo'lgan. Men maydonga chiqishga tarsi xiroz qilaman. Dashtibarchiga bo'lgan infijor na tanho dashtibarchi aholisiga, balki insoniyatga qarshi katta bir jinoyatdir deb o'ylayman. Bu amalni qilgan insonlar taraqqiyot va tinchlik dushmanidir deb bilaman. Biz mardim Afg'onistonda ittihodimizni, ittifoqimizni hech bir quvvat va kuch buzolmaydi. Hamisha tojiklar, o'zbeklar, hazoralar, pashtunlar hammamiz birmiz. Bizni ittihodimizni, ittifoqimizni, vahdatimizni hech bir kishi buzolmaydi. Bundan oldin ham Afg'onistonda ko'p vaqtlar mayda bolalarni va ayniqsa maktab o'qiganlarni o'ldirib va bu ishlarni qilgan edi. Ammo undan keyin bizlar Emirat Islomiy hukumati kelgandan keyin portlash yuz bermagan edi va hozirgacha bizlar umidvor edikki, bundan keyin portlash yuz bermaydi va bundan keyin ham shoyat Afg'onistonda tinchlik kelsa, haddaqal agar Afg'onistonda boshqa muammolari bo'lgani bilan, ki faqr yo iqtisodiy muammolari bo'lgani bilan, ammo mumkinki portlash yuz bermas edi. Ammo mutaassifona hozir Ramazon oyida yana ham bizlar portlashga shohid edik, ki uni ham mayda bolalar yaralanib va o'nlarcha insonlar bu yerga jonlarini qo'ldan berdi va qancha insonlar yaralanib kasalxonalarda bistar bo'ldi. Demak, Afg'onistonda ro'y bergan so'nggi portlashlar haqida fikrlarni quloq soldingiz. Xo'p, bu hujumlar ortida kim turgan? Men bu savol bilan tahlilchi Fazil Ahmad Burgut janoblariga Turkiyada murojaat qilaman. Burgut janoblari, menga birinchi bo'lib aytib bersangiz, endi bu hujumlar ortida kimlar turgan?
Teşekkür, selamet bilin. Bu hücumlarda ki vazi ve açık bir şekilde şu Daesh'ni Khorasan kanadı fikir kılaman ki ohdaga aldı. Ahirki buruz neşir etken ve web sefalarıge neşir etken Pırnamaman ki vazi ve açık daşti varcide bölüp etken ve mazar-ı şerifte bölüp etken hadiselerde ki açık ve vazi bir şekilde ohdaga alganligini biz kurduk. Fakat bu noktada xanaha bu hemşini kursu dedi ki mutasifane Taliban'ı Afganistan'a hakim bölgenden ki başka badil gruplar mahsusen Daesh degen grup bir şey yine bir var kubvazi bir şekilde öz kuvvetimden, öz küçümünden ne Afganistan'a namliklerde sebep bölüşge devam ederdi fikir kılaman. Men endi qarang burgi janoblari Afg'onistonda bo'lib o'qiyotgan mana bu voqealarni ko'plar ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda bo'lsinmi va yo madaniy faollar bo'lsinmi buni to'g'ridan to'g'ri Afg'onistondagi shiyalarni hujumga olish va nasl kushlik deb ham aytilyapti. Keling endi birinchi bo'lib endi shu nasl kushlik masalasiga bir to'xtasak nasl kushlik deb qaysi nimalarga biz murojaat qilamiz va keyin bu o'zi nasl kushlik nimasasiga qanchalik o'rin bor deb savol bermoqchi edim endi. Xo'p, huquqiy bir bahs bu, komilan huquqiy bir bahs nasl kushlikni ham o'zini xonaqo ta'riflari mushaxxas ta'rifi bor. Bir tomonga mos bo'lishi mumkin. Nasl kushlik amdi va qasdiy guruhni amdan hadaf olgan nimalarga nasl kushlik deb aytiladi huquqiy bir bahs bu faqat shu lihozdan bu oxirgi paytlarga xonaxo mushaxxas bir mantiqa bir qavm yo bir mazhabiy aqaliyat hadaf olingan ammo bundan mutazarrir bo'lgan ko'plab Afg'oniston mardimi dar kul yerga ya'ni mushaxxas hozirga dashtivarchiga yo mazori sharifdagi nimalarga to'g'riki bir jamoatni jam bo'lgan bir mantiqasiga bo'ladi ammo bundan mutazarrir bo'lgan boshqa qavmlar ham bor hatto tojik va pashtun va o'zbek va turkman boshqa qavmlar ham mutazarrir bo'ladi faqat men boshqacha fikr qilaman xonaxo turur harakatlarni turur amallarini mushaxxas bitta hadafi bo'ladi milliy va millatlar arasi satka buni ta'sir tashlash en muhim hadafi shu bo'la oladi men fikr qilamanki bu yerga mushaxxas o'sha tavajjuni o'zlariga jalb qilish uchun fikr qilaman bir qavmni o'riga bir mazhabni hadaf olganlar buni bir shaklga biz ham yo mustaqim yo g'ayri mustaqim bularni hadafiga bir shaklga vasila bo'lmoqchimiz bularni tablig'ini bir shaklga qilib va bu hadafga mutaassifona bu turur guruhlari noil bo'ladi va shunga agar qaraganimizga agar biroz hissiy nuqta nazardan qaraganimizga xonaxo bir qavmni hadaf olganga u to'g'ri bir nasl kushlik deya olamiz ammo nasl kushlik amdan qasddan uni ta'sirinidan ko'ra ko'proq mushaxxas hadaf o'sha qavm bo'la oladi ammo bu yerga hadaf u qavmdan ziyoda uni ta'siri uni tashlagan xalq ichiga va xalqaro hamjamiyatlar arasiga buni uyg'otgan ta'siri nuqtasidan xonaxo bunga bir nasl kushlikdan ziyoda bir turur amali deb o'ylashimiz mumkin deb fikr qilaman rahmat burgi janoblarim men sizga yana qo'shimcha savollar bilan qaytaman demak hozir bizlarni tomoshabinlarimiz bor eslatib o'taman bizlarni ya'ni BBC o'zbek xizmatini to'g'ridan to'g'ri Facebook safalaringizdan tomosha qila olasiz va bu barnomamiz mehmonlarimiz bilan studiyodan Londondan ilgari olib borilyapti va mavzu biz esa Afg'onistondagi portlashlar demak mavzuga o'tishdan oldin yana bir hozirda fikrni o'qimoqchiman Anwar O'zgun
aytibdi ki, hozirgi vaziyat Afg'onistonning butun xalqi uchun achinarlidir va Pokistonda bo'lgan o'zgarishlar Afg'onistonning ichki siyosatiga ham salbiy ta'sir qo'yganiga ishonamiz deb aytibdi. Agar Taliblar bunday vaziyatlarni oldini olmagan suratda ichki urushlar yuz berishidan qo'rqamiz. Shuningdek, fikr qiladim, Taliblar ham bunday vaziyatni oldini olishga qodir emas deb fikr bildirgan o'zlarini tomosha qilayotgan do'stlarimiz. Eslatib o'taman, siz ham fikringizni qoldiring, fikrlaringizni o'qiman. Demak, xo'p, yana bu bunday hujumlar qanday aks sado qilgan? Keling, yana bir ikkita seyslarni tomosha qilaylik. Daqiqan hodisai oxiri ki Kobulga bo'lgan hamma mardum Afg'oniston mutasir bo'lgan. Aziki bu hodisaga Hazara qavmlar ko'proq osib ko'rgan, mardum Afg'onistonni voqean qalbi jarihador bo'lgan. Chun bular mutamaddantarin va oromtarin mardumiki hamisha aloqalari faqat dars va ta'lim va tahsil va tarbiyaga va xubtarin va muassirtarin donishgoh va omizishgohoy ilmini ham Afg'oniston satiga bular yo'lga tashlab kelgan. Aytib olamiz ki, درگیری های مذهبین استخباراتی که افغانستانگا همیشه مردم افغانستانو خوشدگینی کرال مید خویل ایگه گلگه تیلیسه خوشبختانه مردم افغانستانو درک عمیقی عمل خصمانه دشمن نمبار و بو حوادث هیچگاه تأثیر قای مید همیشه منداخ حادثه لگه مردم افغانستان واقعا بر حرکت بی سابقه بلن کسل خانه لگه بارب هزاره های شیعه مذهبی یانگه تخته بولگه خون بیرب همدرلیق قلب برادردارلگلرنه حفظ قلب سمیمیتلره کوبهی بارماقده که بو دشمنه واقعا مایوس قلده. بسم الله الرحمن الرحیم. بو شهیدلرده جای مکانلره بهشت برین بوسن. حادثه که دشت برچی qobulda g'arb tomonidan surat oldi, bir infijor surat oldi. Vaqat bir infijor allohoz ravonshunosi siyosiy hamki ko'p ta'siri manfisi bor insonlarning fikrlariga. Shaxsan o'zim esosini umidlik qilaman, chunki bir farida ta'sir qildiman, lisans farqman. Xohlamanki bu andozaga infijor surat olsa, nomillar surat olsa, o'qullarni mutaqqif bersa, yana bilbois bo'ladiki, Afg'onistonda oyindasiga bir xatar mavjud hisob bo'ladi. Ya'ni jangi mazhabu, jangi fikri bor burada. Ya'ni Taliban zamonidan bular shuru bo'lgan, ya'niki bular intiqob olmoq uchun mazhablardan ham imkoni bor ki, bular bir gapdi. Yana portlagan bu infijorni bular nima qilsa sozmonday qilsalar, ya'ni bir bois bo'ladiki, tanishoy mazhabi bu mamlakatga surat oladi, tanishoy mantiqiy surat oladi. Ya'ni bu ta'siri siyosi ko'p bir xatarli ta'siri ki insonlar zihnlariga xotir etadi. Umid qilamanki, bu infijorlar bular dubora takror bo'lmasa, bot o'qlar otilsa, endi bu farzandoyi mamlakat, bu farzandoyi oyidagi daraxtshonda nabo'yat umid qilsalar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Demak, tomoshabinlarimizning fikrlariga eslatib o'tamang, Afg'onistondagi so'nggi portlashlar yana bir bor Afg'onistonda yashayotgan aholi orasida aynan Afg'oniston jamhuriyati Talibonga qulaganidan keyin qayta xotiralarni toza qilgandek, ya'ni ularning ba'zilarini aytishda, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda ham bu so'zlar qayta-qayta aytilyapti. Demak, o'sha oldingidek vaziyat yana kelami? Chunki oldingi marta Afg'oniston hukumati va Taliblar to'g'ridan-to'g'ri urushga edi va ko'plab portlashlar sodir bo'lardi va Afg'onistonning o'sha paytdagi hukumati bu hujumlarning aksariyatini Talibonga nisbat berib kelgan va shunga o'xshash doish ham borligi albatta aytilib kelgan edi. Xo'p, mana endi shunday hujumlar yana aholi orasida qanday munosabatlarga sabab bo'lyapti? Ana haqiqatan ham o'sha tinchlikka erishamiz degan Talibonning iddaosi puchga chiqyaptimi? Atiqalom Matin to'g'ridan-to'g'ri video aloqada. Bu hujumlar sizga va nimani eslatdi yana? Rahmat, albatta Taliban
Taliban'dan oldin ham Afganistan'da avvalgi hukumat davrida ham 22 guruh Afganistan'da faaliyet ettirdi. Türlü gururlar edip ve cümleden doyuşam şu grup arası da buraydı. Talibar kudretli olgandan keyin minglab adamlar, işte cinayetçi adamlar kamakhanadan azad edildi ve bular başka gruplarga borib şu oldinki dahshatli gruplarga borib ko'childi ve undan tashqari işte kamakhanadan azad edilgan gruplar safları mustahkamlandı. Yine tozadan türlü gruplar faaliyetleri başlagan. Ve şunun için Afganistan'ın geleceği için hususen bu Taliban kudretli erişkenden keyin vaziyat kunma-kun yomonlashib ketyapti ve Taliban henüz xalqaro davlatlari tomonidan rasmiyatga tortilmagan va ularning o'zlari ham manfiy faoliyatlari sabab va bir qator o'sha dahshatli guruhlar yana faoliyatini boshlagan. Xususan mana ko'ryapsiz, Taliban qudratga erishgandan keyin necha shunday portlash hujum, xususan o'sha Hazara qavmlar o'sha masjidlariga yo o'sha omizishga dars berayotgan joylarga portladi. Matin janoblari, keling men sizga bir savol bersam. Mana endi bu turli vaziyatlarni turli shaklda tahlillar qilyapti. Mana endi o'zingiz Afg'onistonda butun umringizni o'tkazgansiz va oldingi davrlarda mana shunday hujumlarni, ya'ni boshdan kechirgandingiz yoki guvoh bo'lgandingiz. Shunday hujumlarni qayta masalan toliblardan keyin ro'y berishi siz o'zingizga shaxsan qanaqa ta'sir qilgan? O'zingizning hissiyotingizni menga bir aytib bering. Xo'p, taban ki bir men emas, balki Afg'oniston butun xalqini psikoloji nuqta nazardan, ya'ni o'sha ravonshunoslik nuqta nazardan yomon ta'sir ko'rsatdi. Ko'rasiz, bizlar shunday umidda edikki, endi urush xatim bo'ldi, mumkin bir tavofiq bo'lsa, burada bir mushtarak hukumat yuzaga kelsa va bunday bir voqealar ro'y bermasa va millatimiz 40 yildan buyon shunday qiyinchiliklar bilan ro'baro bo'lib kelgan. Endi Talibandan so'ng bu nechanchi martaki shunday hujumlar uyushtiriladi, uni ham mas'uliyatini doish guruhi o'z zimmasiga oladi. Bu haqiqatan bunday bir fojiali harakatlar, hujum faoliyatlari xalqni nafaqat Afg'onistondan tashqaridagi, balki Afg'onistonning ichidagi va tashqaridagi xalqlarning ruhiga o'sha psikologik nuqtai nazardan yomon achinarli ta'siri bor. Rahmat Matin janoblari, oldingi tasvirda o'z Facebook safalaringizda ko'rilayotgan tasvirlar Kobuldagi Abdurrahim Shahid maktabida portlash ro'y bergan edi va binolar ham o'sha yaqinda shu maktabga yaqin bo'lganidek va ta'sir ko'rgan va shishalar tushilgan binoni ko'ryapsizlar. Demak, mana yana bir marta men telefonimga murojaat qilaman fikr qoldirgan do'stlarimizga. Oysu Agdirning aytishicha, menimcha radikal islomchilik fikrlari va bunday radikal ishchonchilar bo'yicha bu janglarga va portlashlarga sabab bo'ladi deb aytilyapti. Siz ham fikr qoldiring, biz bilan aloqa quring. Bu dastur siz uchun va sizning fikringizga biz urg'u beramiz. Demak, Fazl Rahmat Yalg'uzga murojaat qilmoqchi, mana ham kasbimga. Demak, mana Matin janoblari ham ishora qildi. Afg'onistonda nafaqat bir nima guruh bor, ya'ni qo'shimcha qurolli guruhlar bor deb aytilyapti. Talibonga ham endi biz ko'p murojaat qildik. Siz bu haqda bir aytib bering. Qani endi nima deyaptilar ular? Endi aytganingizdek, bu oldindan ma'lum ediki, Afg'oniston sobiq jamhur raisi Afg'onistonda 20dan ortiq turuvchi guruhlar faoliyat qilib kelyaptir va bu turuvchi guruhlarni oldin olish uchun dunyo hamjamiyat mamlakatlarining yordamlariga katta ehtiyoj bor degan edi. Buni oldinroq mehmonimiz ham aytib o'tdi albatta bu masalani. Lekin asli masala buki, hatto o'sha davrlarda bu guruhlarning bir tadodi bevosita Taliban bilan aloqada bo'lgani aytilgandi. Kimin Al-Qoida tarmog'i bo'lsin, keyin O'zbekiston Islomi harakati bo'lsin, shuningdek Junubi Turkiston harakati va bular aniq albattaki ot tutilgan bu Afg'onistonda faol bo'lgani aytilgandi. Ko'proq bu guruhlar ham shu Taliban hokimiyatda bo'lgan o'sha paytda, albattaki bu Taliban qudratga kelmasdan oldin o'sha hududlarda, o'sha mintaqalarda faol bo'lgan va ayrim tahlilchilar va xalqaro tahlilchilar bir shaklda shu guruhlar, shu turuvchi guruhlar Taliban himoyati bilan Afg'onistonda o'z faoliyatlarini kuchaytirgan degan fikrni
aytgandi. Buni endi Taliban qudratga kelganidan keyin Amerika Qo'shma Ayollari bilan kelishuv bitimini imzolagandan keyin biz butun turuvchi guruhlar bilan o'z aloqamizni kesamiz degandi. Ayni holda Taliban buni ham aytib o'tgandiki, Afg'onistonda Doish guruhining faoliyati yo'q. Buning faqat bu ko'proq tabliğ bo'ladi. Doish guruhi faol emas, buning bor Doish odamlarini ham biz tutqinga oldik, ularning yo'q etdik degan edi. Lekin buni ko'ryapmiz hozir, bu Taliban gaplari puchga chiqyapti. Buna hujumlar ko'p bo'layapti. Lekin hujumning birtasini hozir Doish guruhi o'z zimmasiga olgan, boshqa hujumlar orqasida kim bo'lgani hozirga qadar ma'lum emas. Rahmat, Fazil Ahmad. Yalg'iz, keling yana bir mehmon olaylik jonli shaklda. Mehmonimiz fikrlarini to'g'ridan to'g'ri bu mavzuga biz bilan o'rtoqlashsin. Sizni ta'sirlagan narsa ko'proq nima bo'lsa bu hujumdan, nima ko'proq sizni sizga ta'sir qo'ygan Tamimjon? Salomat bo'lsangizlar. Menimcha mardumimizda ko'p qayg'ulangan mardumimizda shu kun men o'zim Maymana shahridan Mazor shahriga kelgan edim, bozorda chiqqan edim. Ko'rdimki, bir infijor ruh bergan edi. Mardumimiz juda ham qayg'ulangan edi, yaralangan edi, shahid bo'lgan edilar ko'p. Vaziyat xarobdir. Hozircha Mazor Sharif shahrida hozircha Mazor Sharif shahrida yurish bor. Sado kelardir. Vaziyat Afg'onistonning ko'p juda ham xarob bo'lgan. O'zlaringiz qanaqaman do'stlaringiz bilan gaplashganingizda yoki shu o'rtoqlaringiz davralaringizda suhbat qilganda qanaqada bir qo'rquv ham bormi oralaringizda? Mabodo masalan sizlar ham shunaqa hujumga duch kelsangizlar yo ko'p bo'lsa degan gaplar bormi oralaringizda? Mumkin vaziyat ro'z ketardir, ro'z o'tadi. Vaziyatlar xarobdi, mardum hamma iqtisodlari, moliy az lahozi hamma narsadan xarobdi. Kishvarlar Eronga ketardilar. Vaziyati muhojirlarimiz ham juda ham xarob, vaziyat mamlakatimiz har roz xarob bo'lib ketar. Rahmat Tamimjon, demak Tamimjon ham mana Afg'onistondagi portlashlar yonida hozirda haqiqatan ham Afg'oniston ichkarisida Afg'onistonning turli nuqtalari duch kelayotgan iqtisodiy muammoga ham tayanib o'tdilarki, ayrim ba'zi tahlilchilar to'g'ridan to'g'ri terrorchilik va iqtisodiy muammolarni ham aloqa beradilar. Yana bir bor Burgut janoblariga murojaat qilsak, Burgut janoblari, demak mana endi bu hujumlar ko'payishi bilan toliblar istagan bir vaziyat kelmaganga o'xshaydi. Sizning nazaringizga Taliban bu kabi hujumlarni oldini olishga qurblari eshitami? Bu asosiy savol. Shu bir narsa bor. Ilgaroq yalg'iz janoblari va boshqa do'stlar ham ta'kid qildi, Matin janoblari ham shuni ta'kid qildiki, biz Taliban hukumati, Taliban guruhi qudratga kelmasdan oldin sobiq hukumat har doim 20 dan ortiq bir turuv guruhini Afg'onistonga faoliyat qilganligidan bahs qilardi. Va yakka Taliban guruhi hukumatga keldi. Pas bu 21 guruh qayerga ketdi? Ki yalg'iz janoblarini aytgandek, Talibonning iddaosi shuki Doishni yo'q etdik deb. Ya'ni voqiyati bir tomonga yo'q etgan bo'lsalar, bu 15 avgustga ki tamom zindonlarni og'zini ochib qo'yberdi Taliban. Va buni ichiga xonaxo sobiqani, buni ichiga jinoyat bilan, buni ichiga farqli jurumlar bilan bandi bo'lgan insonlar bor edi. Va bu insonlar bir dafa yangi badillar oxtarishga talosh qiladi. Bu Doish bo'la oladi, Al-Qoida bo'la oladi va yo O'zbekiston Islomiy harakati yo Sharqi Turkiston guruhi mutafovut guruhlar bo'lishi mumkin. Faqat savolingizga kelganda bir dafa shuni ta'kid qilish kerak. Bir guruh tuzatish bilan bir davlat tuzatish ko'p mutafovut narsalar. Bir guruh tuzatadi insonlar biroz qiyinchiliklar, muammolar hal qilish uchun, ammo davlatni o'sha soxtorlarini, nihotlarini, o'sha amniyati organlarini tuzatish voqean o'rga maslakiy va ahliyatli insonlar lozim bo'ladi, kerak bo'ladi. Va mutaassifona Taliban guruhi bulardan
اصلا بناق بر مسلکی با نمدن اصلا یاخ طالبان گروهنی چیگه بو بر طرف قضیانه بر تمانه بشقه تمانن طالبان گروه هنوز متاسفانه هشو افغانستانه وشم ملی مشروعیت تاپالغنم است هنوز کب جدی قینچلکلر موجود بولی هازدن قرگنمزگه افغانستانه امنیت کنترول قلش طالبانه وشه اهدسدن صلاحیتدن رحمت بولگه جناب لاره من فیروز رحمی بی بی سی اوزبیک خدمتنی لندن دکی استودیو سدن بگون که اجتماعی ترماغلار دکی جانلی برنامه مزن شویرگه اداغیت که زمان مهمان لارمزگه رحمت کلیات کن هفته لرگشه میز بلن خیلی شمن ساخ امان خالی